Xohlasa, polietilen trubalarni mana ko'mdirib oldik. Polietilen trubalarni texnika shunga ishladi. Texnika kelib Samsungda kovlab ko'mib berildi. Mana shitni o'rnatish jarayonidamiz. Motorlarni tashlab oldik. Motorlar tayyor. Kelin akalar. Shitni ko'ring, shitni. Ustaga, nima qilyapsiz? Shitni deb qo'ydi. Oh, shitmi bu, patsensan bu? Shit bu. Eng arzon shit, eng yaxshi mahsulotlar qo'yilgan. Tok kuchayib ketsa o'chadi. Qulayliklari juda Foyda ko'p. yo'qolsa o'chadi. 5 ta motorga qo'yilgan, отдельно avtomat. Bitta motorda qanaqadir ish bo'lsa, центральный o'chirilmaydi, отдельно o'zini o'chirib qilinadi. Bu yangilik kiritildi bular ham. Kompyuterlari. Buni tagini surib turasiz. Hozir surib turamiz ana. Bu включатель tepasidagi свет i, motor ishlay turgan holatda bu свет yonib turadi buni. O'chiq bo'lsa, свет o'chiq bo'ladi. Hozir tok yo'q uchun hammasi o'chiq mana. Xizmat bo'lsa, aloqadamiz. Nomer qoldiramiz.